Bo'ldi, sizlarga bugun o'zgacha kontent qilamiz. Gogo, qanaqa kontent deysizlar bo'ldi. Bugun 49 talik keysga bo'ldi mutlaq tekin ochamiz. Tez bosilib ketganligi sababli 21 dona berdi. Lekin bo'ldi, to'xtab qolishga shoshilmaymiz. Bu promokoddan yana menda yana bor. 49 talik keysga promokod bo'ldi. Sizlar layk bosib obuna bo'lib turinglar, men videoni davom etkazaman. Ettiraman. Так, bo'ldi, bizga kerak narsalar bermadi. O'tib ketyapti bo'ldi kerakli narsalarni. Так, 9. Bundan ham chiqamiz. Xo'sh, mana yana bo'ldi promokod tashlab qo'yganman. Bitta hozir bizga cho'q etib mifiklarni beraversa yaxshi bo'lardi. Lekin bizga qancha pul coin berdi? 39 ta pul coin berdi. Sotamiz bo'ldi buni. Так, endi ikkinchi akkauntga kiramiz bo'ldi. Menda bola bilganlaringdek akkaunt ko'p judayam. Bunaqa promokodlar bo'ldi, Gogo PUBG degan Telegram kanalimdan topasizlar bo'ldi. Mana bo'ldi yana bitta promokod. Promokod kirgizganman bo'ldi. Olasizlar xohlaganlaringcha. Nechta akkauntlaring bo'lsa bo'ldi. Yaxshi, bu nechta bu? 22 ta. Yomon emas bo'ldi. Endi bu bunga bo'ldi men open case qilamiz bo'ldi. Щедрый щедрый open case'lardan qilib beraman bo'ldi men sizlarga. Ketdi. Bitta S12 yoki Saiga. Voy, o'tib ketdi-yu bo'ldi. Hech qilsa yo'q bo'ldi. Sotamiz. Так. 9.39 ketdi. Bo'ldi, 7 bu akkauntdan chiqamiz jigarlar. Endi bu akkauntga kirib open case davom etkazamiz. Ettiramiz. Bu akkauntda bo'ldi 40 ta bor. 40 tani oxiriga saqlab qo'yamiz. Birinchi kamlardan ochib yuboramiz bo'ldi, kam-kamlardan. Так. 998. Так, 998. Voy bo'ldi, yedirdi. Hech qilsa yo'q. O'rganib qo'yganman bo'ldi. Oxirgi akkaunt qoldi bo'ldi. Sizlar layk bosib, komment yozib turinglar. 30 ta layk, 30 ta komment bo'lsa, ish ichidan bitta omadli odamga 60 UC tashlab beraman. Sharti 30 ta layk, 30 ta komment bo'lsin, bo'ldi. Keyingi videoda 60 UC akkauntlarga tushadi bo'ldi. Qani go, bizga bitta MKni ber jigar, suvli, muvli. Yaxshi, zo'r. 120 ta bo'ldi. Bu Telegram kanaliga tashlab qo'yaman bo'ldi skrinni. Albatta o'tib ko'ringlar. Video davom etmoqda bo'ldi. Necha minutdan beri qilyapman? 4 minutdan beri. Bo'ldi, zo'r, zo'r berdi bo'ldi, ko'z tegmasin. Endi bo'ldi, nima qilamiz? Gogo deysilaring bo'ldi. Bugun qaysi keys ochamiz bilasizlarmi bo'ldi? Bo'ldi, sizlarga keys ochmasdan oldin bitta yangilik bor. Bu reaksiya bo'lsamiz bo'ldi. Mana bo'ldi. 49 talik keysga promokod tashlaganman bo'ldi. Мужик сказал Gogo PPM deb yozsang chiqadi bo'ldi. Gogo PPM. Shunday deb yozsang chiqadi bo'ldi. Так, endi open case'ga o'tamiz. Va bo'ldi, bu qizlarni ochmaymiz. Day bo'ldi, tovuqni ochib ko'ramiz. Tovuq o'zi yomon emas, просто berish yomon. Mano tagidan mano. O't karyakka o'tganda bo'ldi, vau. Ketdi yana bitta sizlar uchun, like bosganlar uchun. Like bosmaganlar uchun ham ochsa bo'ladi. Bo'ldi, 100 ta balans qoldi bo'ldi. Так, bo'ldi, kiyimlar beravermaymi? Bugun beradigan kun emasmikan? Vau. To'xta. 82 ta bulcoin qoldi bo'ldi. Bu bulcoinni qanday ko'taramiz ekan endi? Давай jigar, bitta ber. Bulardan beraver, hech bo'lmasa Sayga, DBS. O't, kerak, o'tmaydi bo'ldi. Ketdi yana bitta. Balans qolmayapti bo'ldi. Sizlar like bosib, komment yozib turinglar bo'ldi. Men videoni hali ancha 6 minutlar bo'lsa yaxshi bo'ladi video. Faqat minus berib yotibdi bo'ldi. Hamma dardim ichimda meni ham. O, bo'ldi, yana bitta shlem berdi. Balans qaytdi bo'ldi. Bo'ldi, balans qaytdi. 153 ta balans bo'ldi, bolalar. Yaxshi. Так, endi bu balansga nima ochamiz, Gogo deysizlaring. Bugun qaysi кейс ni ochsam ekan sizlar uchun? Так, qaysi кейс нормальный beradi? Давай, bolalar, sizlarga bitta kumush, bronza buqani ochaman, bolalar, sizlar uchun. Ketdi, layk bosgan, obuna bosganlar uchun bitta сковородка ni ber, jigarim. Bermadi. Bolalar, bitta zo'r beraversa, yaxshi bo'lardi. Ketdi yana bitta. Так, nima berding? Nima berding desam, hech nima bermabdi. Ketdi yana bitta, bolalar. Open case qattiq bo'lyapti, jigarlar. Bermadi. 100 ta balans qolgancha ochib ko'ramiz, bolalar, bu кейс ni. Ketdi. Bitta ultimate beraver, sekingina, hech kim bilmay qolsin. Glider. Qancha bu? Glidermi? Glider. Bo'ldi, buguncha yetadi. Layk bos, obuna bosganlarga katta rahmat. 30 ta layk, 30 ta komment bo'lgandan keyin bitta 66 UC g'olibini aniqlaymiz, bo'ldi. Обязательно Telegram kanalimizga o'tib obuna bo'lish esdan chiqmasin, bo'ldi. Telegram kanal nomi Gogo PM bo'ladi, bo'ldi. Hammaga rahmat. Пока, gaplashamiz.